Assalomu alaykum, Yurtdoshlar kanali jamoasilari. 4 etajli domimizni ikkinchi etajida ikki xonali срок sotib bo'lgan ekan. Har etajimizda 4 xonadan bo'ladi. Ko'rib turganlaringizdek, дворimizdagi ikki xonali uyni ko'rib chiqamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Lokatsiyani tushuntiradigan bo'lsak, biz Rayhon bozorining yonidamiz. Dik yo'lning ustidagi dom bo'ladi, yurtdoshlar. Bu tarafda yana ikki xonasi ishli-deshli. Holati нормальный, o'rtacha holatda. Bu yon tarafimizda girish qismini. Потолок larimiz plastik. Hammamiz to'shalib turibdi, ko'p vaziyat, xudo xohlasa, hammasi qiladi. Berimizda санузел imiz, uzr so'raymiz, lampochkasi yo'ygan ekan. Vanna tualetchamiz bir yerda, нормальный holatda, yana ko'p to'g'rilarimizning arestolarimiz bor. Yerimiz кухня si. Bu yerda холодильник larimiz, yana кухонный mebel, gaz plitchalarimiz tayyor. Olib turib ijara beraman desangizlar ham, yurtdoshlar, bu yerda Narxoz institutimiz, bilasizlar, yo'lning yon tarafida. 2 minutlik yo'l. Yine yo'l ko'rinib turibdi. Narxoz institutimiz yonida yana. Yana. Bu yerdan 19 lina, 7 linamiz shu yerdan o'tadi. Yerimizda yana zal joyimiz. Otoklarimiz oqlangan, konditsionerlarimiz bor. Endi мягкий larimiz ham bor ekan. Ochiq yozgi balkonimiz ham bor, yurtdoshlar. Bu yerda televizorlarimiz yana. Bu yon tarafimizda yana eshigi aqua ekan. Yon tarafimizda спальня si, fonda yana hammerimiz. Yon tarafda yana arxiv 02 urologiya tarafa chiqadi. Yurtdoshlar, buni narxini keladigan bo'lsak, narxi 325 million so'm. Kim ma'qul bo'lsa, ekranimizda berilgan nomerlarimizga chiqaverasizlar. E'tiborlar uchun rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.